Jigarlarim, hayotimda ilk bora xurmoni mana shunday pishishini ko'rdim. Bu uzumday ichiga suv bo'lar ekan, olib buni quritganlaridan keyin mana bu holatga kelar ekanda, singilitalarim. Man birinchi marta ko'rishim. Mana qarang, ko'rinyaptimi? O'zi bu uzumda ichiga suv bor, nordonroq ekan. Pishib bo'lgandan keyin Singillarim, quritar singlim, ekanlar. ozgina nari Keyin Sahargina ukajonim. Nasiba onam, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat qizim, zo'r. Go'zalim o'zimni. Zo'r qizim, zo'r. Asal qizim, sizdan. Endi iloji yo'q, pulini bermasalar arzon chiqasizlar. Kemaga mingani joni bir deydi-ku. Asal. Qarang, bitta xurmo. Shunday hammamiz birga ahil inoq bo'lib ketdik-da. Qisqasi. Ha. Yuragingizga yuragim.